Her bir yaxşılıqqa 10 həssidən 700 həssigacha savab beriladi. Amma roza buningdan mustasno. Instagram və Facebook səhifələrində siz tanımaydigan musulmonlarning iftar duolarini, suhurluq rasmlarini biz faqat onu ko'ralaydigan ko'zga va his qila oladigan qalbga muhtojmiz. Yetib keldi bizlarga xush muborak Ramazon ibodatda usul ko'p fazilatga. Assalomu alaykum aziz qarindoshlar. Har yili Ramazon oyining hiloli ko'ringanda dunyoning har qaysi joylaridagi millionlagan musulmonlar o'zlarining ma'naviy safariga qadam qo'yadi. Bu safar faqat tamoq va ichimlikdan o'zini cheklashla emas, balki qalb va ruhning cho'nqur tozlanish, yuksalish va nurlanish jarayonidir. Alloh taolo Qur'oni Karimda Ya eyyuhellezine amenu kutiba aleykumus-siyamu kema kutiba alellezine min qablikum leallekum tettaqun. Ey iman etgan bendelerim, sizlerden ilgirki ummetlerge rozu farz kılingandek, sizlerge mi rozu farz kılindi? Şundaq qilib sizler bu rozu arqalıq taqvadarlardan bolğaysizlar degan. Bu oyatda rozuning faqat bizga xos emas, balki ilgirki ummetlerge mi farz qilinganligi, balki insoniyatning ma'naviy taraqqiyotidagi ortaq miras ekanligi ta'kidlangan. Roza insonning nafsoniy xohishlarini tizginlab, ruhiy kamolatga yetaklaydigan ilohiy tarbiya maktabidir. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam har bir amalning mukofoti hassalab beriladi. Har bir yaxshilikqa 10 hassidan 700 hassigacha savob beriladi. Ammo roza buningdan mustasno. Chunki Alloh azza va jalla roza men uchundir va uning mukofotini men berman degan. Ulug' islom mutafakkiri Imom G'azali rahimahulloh roza qalbning nuri, ruhning tozlig'uchisi, roza tutgan kishi maddi dunyoning cheklamalaridan ozod bo'la oladi degan. Bu so'zlar rozaning inson ruhiyatiga bo'lgan cho'nqur ta'sirini, uning maddi dunyoning kishilaridan qutulib, ma'naviy erkinlikka erishishdagi rolini aks ettirdi. Aziz qarindoshlar, sizlar bilan rozaning bir qancha asosli hikmatlarini o'rtoqlashay. Birinchi, roza taqvodorlikning maktabi. Roza qalbni poklaydigan, nafsini tarbiyalaydigan ilohiy maktabdir. Bu maktabda biz o'zimizni gunohlardan saqlashni, Allohning buyruqlariga bo'ysunishni, halol haromning chegarasini tushunishni o'rganamiz. Masalan, siz xizmatdoshlaringiz tamoq yeyotganda siz roza tutyapsiz. Ular Coca-Cola'larni ichayotganda siz ussuzlikqa sabr qilyapsiz. Mana bu halol bilan haromning chegarasini aniq ayirib o'zingizni tutib olishingiz taqvolikning bir ko'rinishi. Ikkinchidan roza ixlosning javhari. Roza eng sirliq va ixlosliq ibodat. Chunki rozador kishi yolg'iz qolgandimi, qursiga och qolgandimi yoki yemak ichmakka tashna bo'lgandimi, hech kim ko'rmaydigan joydimi rozasini buzmaydi. Faqat Allohning roziligi uchun rozasini davomlashtirdi. Bu uning Allohga bo'lgan samimiy muhabbati, chin ixlosi, sadoqatining ifodasi. Uchinchidan roza musulmonlarning birlik simvoli. Dunyoning har qaysi joylaridagi musulmonlar bilan birga roza tutamiz, birga suhurluq yeymiz, birga iftor qilamiz. Bu o'rtoqlik bizni musulmonlar orasidagi birlikimizni, barobarligimizni, qarindoshligimizni texmi kuchaytirdi. Masalan, siz Amerikada roza tutyapsiz, qarindoshingiz Makkada roza tutyapti, yana bir do'stingiz Turkiyada roza tutyapti. Hammanglar o'xshash bir oyda roza tutyapsizlar. Instagram va Facebook sahifelerinde siz tanımaydigan musulmonlarning iftar duolarini, suhurluq rasmlarini ko'rasiz. Ana shu haqiqiy birlikning namoyandasi. 4-dan roza marhamat va hisdoshlikning manbasi. Roza tutish orqali biz ochlik, ussuzlikning qiyinchiligini his qilib, yo'qsul, kambag'al, muhtojlarning ahvolini tushunalaymiz. Bu bizni ularga yordam qilishga, sadiqa berishga, mehr shafqatli bo'lishga undaydi. Shundaqla kishilarning bir-biriga bo'lgan hisdoshligini, marhamatini texmi oshiradi. Masalan, tushlik tamoq vaqtida qursiqingiz echib, holingiz qolmagan bir vaqtda ko'chada tilamchilik qilayotgan muhtoj kishilarni ko'rdingiz. Ularning har kuni shundoq och qoldiganligini cho'nqur his qilib, ularga yordam qo'lingizni sundingiz. Mana bu rozaning bizda
yaratgan hesdaşlık tuyg'usi. 5-dan roza ruhiy va jismoniy sog'lomlikning ochquchi. Roza insonning ruhiy va jismoniy sog'lomlik uchun intayin foydali. Roza tutish orqali badan dam oladi, zaharlik moddalardan tozalanadi va yengillanadi. Ruhiy jihatdan bo'lsa, nafsni tizginlashni, sabr toqatni o'gitadi, yomon illatlardan xoli qiladi. 6-dan roza sabr toqatning maktabi. Roza bizga sabr qilishni, nafsimizni tizginlashni, qiyinchiliklarga bardoshlik berishni o'rgatadi. Bu xislatlar hayotimizning har sohalarida bizga kerak bo'ladi. Masalan, roza mezgilida ishxonada muhim bir yig'in bor. Siz ussab yerib ketdingiz, ammo siz irodangizni ching tutib, vazifangizni muvaffaqiyatli o'rindaysiz. Bu jarayonda siz o'zingizning nimalarga qodir ekanligini, sabr toqatning kuchini tushunib yetasiz. Mana bular rozaning hikmatlaridan bir qanchasi. Buningdan boshqa nurg'un hikmatlari bor. Yuqorqi hikmatlardan ko'rib olishga bo'ladiki, rozaning hikmatlari bizning kundalik turmushimizda real aks etib turadi. Biz faqat uni ko'ralaydigan ko'zga va his qila oladigan qalbga muhtojmiz. Aziz qarindoshlar, Ramazon oyi gunohlarning kechirilishi, duolarning ijobat bo'lishi, rahmat va mag'firatga erishish, jannat eshiklarining ochilishi, dozoq eshiklarining taqilishi bilan alohida sharaflangan muborak bir oydir. Shundaqla roza tutishdagi asosli maqsad taqvodorlikqa yetishdir. Shuningdek, tutgan roza, o'qilgan Qur'oni Karim qiyomat kuni mu'min bandaga shafaat qiladi. Roza deydiki, ey Robbim, men uni kunduzi tamoqdan, shahvatdan to'sdim. Mening shafaatimni qabul qilgin. Qur'oni Karim, men uni kechasi uyqudan to'sdim. Mening shafaatimni qabul qilgin deb iltijo qiladi. Shuning bilan ularning har ikkilisining shafaati qabul qilinadi. Xulosalab aytgan vaqtimizda Ramazon taqvodorlarning bahori, ixlosmanlarning maydoni, sabirlarning mavsumi, Allohning rahmiga erishishning oltin fursatidir. Bu qimmatli fursatni qadrlab, ma'naviy hayotimizni yuksaltirishga tirishaylik. Bu muborak oyda rozaning haqiqiy ruhini tushunib, uning tarbiyasidan unumli foydalanaylik. Rozani faqat yemak ichmakdan to'xtashli deb qaramay, balki qalbimizni poklash, axloqimizni go'zallashtirish, iymonimizni kuchaytirish uchun fursat qilib olaylik. Alloh taolo hammamizning rozasini qabul qilsin, tutgan rozalarimizning haqiqatini bilib tutishga nasib qilsin.